Assalomu alaykum, hurmatli chorba ishqibozlar. Yana bir bor Lutfullo Mani kanaliga xush kelibsiz. Sizlar uchun chorvani haqiqiy g'o'dasi bormi degan o'rtoqlar. Mana tishi 6 ta, 8-chisida endi yorishni boshlagan. Yangi tuqqan bolasini o'g'il. O'rtoqlar, bolasi qani deysizlarmi? Mana. Haqiqiy ena bola. O'rtoqlar. Xo'p, juda ham ko'pchilik akalarimiz bizga telefon qilishadi, so'rashadi va hokazolar. O'rtoqlar, haqiqiy puli arzon-arzoni solishtiraman desa, Liboy bozorda, Liboy shu blogerlar borki, chorva mollarini olib yuradigan. O'zi chorva blogeri o'zi yonidan puliga dehqondan topib turib, arzoniga qo'yish bo'lsa, ketaveramiz. Mendan arzonni qo'ya olmaydi. Lekin haqiqatan bizani podpiska va like qo'llab-quvvatlayapsizlar. Iltimos mehnatimizni qadriga yetinglar. Do'stlar, biz xalq uchun действительно bozordan arzon qo'yamiz. Bir ikkita negativ akalarimiz kommentariyada qimmat u bu deydi. Kesinlar, molni ko'rsinlar. O'rtoqlar, bozordan agar shu molni shuni olib chiqib xolisona ushlab turaman, aytgan narximda kamida 500 ming oshmasa, shu molni shunaqa berib yuborishga gaplashaveraman. Xo'p, ona bola gap qisqa qilamiz, bolasini o'g'il. Molimizni xo'p, o'zimiz hali qo'limiz bilan sog'madik. To'g'risini aytish kerak, mol videoda kichkina ko'rinadi. Hozirgi momentda o'zim aytyapman. O'rtoqlar, kelib ko'ringlar, haqiqatda suyagi katta mol, bolasini o'g'il. O'zim qo'lim bilan sog'ib ko'rmadim, lekin hozirgina olib keldik. Dehqon akamiz bizga aytishlari bo'yicha, xo'p, 6 litr, 7 litr, 8 litr sog'amiz, qolganini bolasini yemadi. Kerakligini sog'amiz, qolganini bolasiga beramiz. Lekin molni ertalab 4 litr, kechqurun 5 litr, 8-9 litr sog'aman desam sog'averamiz. Lekin bolasiga ham berganmiz dedilar. Bolasi haqiqatdan qaranglar, juda ham chiroyli, go'zal holatda bolani o'g'il. O'rtoqlar, narxiga qiziqayotgan bo'lsalaring, sizlar uchun bozordan arzon narxda mana shu molni sizlar uchun o'rtoqlar 26 million so'm. Ishonaveringlar, bozorda shuni olib chiqsangiz 32 million, 33 million, 35 million deydi. 27-28 ga kamida sotib qo'yadi. Eng bozordan savdogar arzon dehqon narxda olsa, xo'p 27 million, 28 millionga oladi. Bo'lmasa bu mol 30 milliondan kamga berilmaydi. Kelasizlar, ko'rasizlar. Действительно, akalar bu ham hamma yog'i joy-joyida, sog'lari o'ta go'zal holatda, yumshoq. Mana o'rtoqlar, bu videoda idishi sog'ilgan holatda. Suti yo'q holatda, o'rtoqlar. Mana juda ham yumshoq. Sog'averasizlar. Bolasi tagida yurgan. Mana. Ko'ryapsiz, dimlangan holatda emas. Chunki aytayapman, molni hozirgina, hozir mana soatimiz ham o'rtoqlar, bugun chisla 2-iyun. Xo'p, soat kechki payt 16:01. Molimizni rosa barakasi bo'lgan payt dehqondan. Xo'p, shu 15:05 atrofida baraka bo'lib olib keldik. 1 soatlik yo'l edi. Boring 14:50 atrofida desangiz, egalari aytayaptilar, mol 10 litrgacha sut sog'ilgan. 8 litr, 6 litr ham soqqanman, bolasiga ham berganman. Shunaqa juda ham go'zal holatda, lekin mol Liboy odamdan olgan baraka topadi. Sizlar uchun bu molimizni narxini o'rtoqlar 26 million so'm. Juda ham go'zal holatda, mana bolasi ham, shoxlari ham kelishgan, qari sifat yo boshqa yo qarin mol emas. Mana o'rtoqlar, gavdasi ham yo'g'i joy-joyida. Eslatib o'tamiz, manzilimiz Namangan viloyati Chust tumanida. Telefon raqamlarimiz 97 kodi bilan 033 03 16 raqamlariga telefon qilishlaring mumkin. O'rtoqlar, sizlar uchun Telegram, WhatsApp barchasi xizmatingizda. Xolisona inshaalloh qo'ldan kelgancha xalqimiz uchun arzon narxda qo'yishni davom etamiz. Xo'p, o'rtoqlar, ko'pchilik bizani o'zingiz ko'rsatmaysiz deydi. Mana o'zimizdan chiqib turibdi ekranga. O'rtoqlar, Liboy blogerlari bilan solishtiramiz. Bozordan arzon narxda, ham yonidan sanab turib, naqd pulni sanab turib, halollab
shuni olib kelib turib to'g'risini aytib sotishga. O'rtada bizada aldov unaqa narsa yo'q. Kelaverasizlar, ko'raverasizlar, mahsulotimiz yoqsa olaverasizlar. Bizada bir hafta yeb ichib tan jon sog'ligiga garantiya, ayrim bir insonlarga o'xshab pulini olib aldov yo'q. Molimiz yoqmasa bir haftaning ichida yemasa, ichmasa, kasal bo'lsa, mol vazirvalat bo'ladi. Pulingizni naqd sanalab beriladi. Bizada sotsam beraman, unaqa bunaqa degan gap yo'q. Sizlardan qo'llab-quvvatlab, podpiska va layk bosish esdan chiqmasin. Sizlar uchun Lutfulla Moli kanali.